Assalomu alaykum kanalimiz kuzatuvchilari. Videoyimiz barchaga tez tarqalishi uchun video yoqsa bir dona like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. O'zbekistonliklar uchun Haj 2022 safari qachondan boshlanishi ma'lum qilindi. O'zbekistonliklar uchun Haj 2022 safari 18-iyundan boshlanadi. Bu haqda Musulmonlar idorasi matbuot xizmati xabar berdi. Ma'lum qilinishicha, O'zbekiston ziyoratchilari 18-iyun kuni O'zbekiston Airways aviakompaniyasi samolyotlari orqali Saudiya Arabistoniga parvoz qiladi. Haj safariga jo'nash aviaqatnovlari shu yil 30-iyunga qadar davom etadi. Ziyoratchilarni mamlakatning 7 ta hududi Toshkent, Namangan, Samarqand, Qarshi, Buxoro, Urganch va Nukus shaharlaridan tashish reja qilingan. Barcha reyslar to'g'ridan-to'g'ri Madina shahriga amalga oshiriladi. Ma'lumot uchun 14-31 iyun kunlari O'zbekistonlik ziyoratchilar ushbu Saudiya Arabistonidan vatanga olib kelinadi. Sizlarga bergan ma'lumotimiz yoqgan bo'lsa, albatta videoga bir dona like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.